Aqlar bana kelin bo'lganda shu joyi. Bir kirasan, kirib kelin bilan gaplashib chiqasan. Aka, men o'g'il qizlar bilan gaplashmaganman, men qanday gapiraman hozir? Xo'p, sen kirgin, mashina texnika do'koni ekan. Konditsioner bilan sovutgichni so'raqacha, o'sha bilan sekin gaplashib chiqasan. Bor, bor, tezroq bor. Oy bo'ldi, gaplashdim, kirgizib yubordim, hozir xalqib chiqadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, do'konimizga xush kelibsiz. Sizga qanday yordam bera olaman? Sizlarda konditsionerlar bormi? Albatta bor. Bizning savdo do'konimizdan siz eng zamonaviy konditsionerlarni xarid qilishingiz mumkin. Keling, shu narsa bitta ko'rsak bo'ladimi? Birga. Bu yerdagi konditsionerlarimiz 25%gacha chegirmaga tushgan. Masalan, ushbu Artel konditsionerimiz oldin oylik to'lovi 989600 so'm bo'lgan bo'lsa, hozirda esa 841000 so'mga to'g'ri keladi. A, necha dediz raqamingiz? A, men chegirma haqida gapirgandim. Ha, yo'g'ri, yo'g'ri. Ha, chegirma haqida gapirayapti. Bo'pti, xos. Sotishlaringiz ham bormi siz? Albatta, ular ham chegirmaga tushgan. Keling, o'shlardan bitta ko'raylik. Kiring. Barcha sovutgichlarimiz mana shu yerda joylashgan. Ushbu Samsung sovutgichimizning oldingi oylik to'lovi 1,130,800 so'm bo'lgan bo'lsa, hozirda esa 961,200 so'mdan to'g'ri keladi. Agar sizga yoqqan bo'lsa, shartnoma tuzamizmi? Ha, yoqdingiz, ha, yoqdingiz. Ha, men mahsulot haqida gapirgandim. Ha, yo'q, mahsulot haqida gapirayotganim. Ha, ketdi shartnoma tuzamiz bo'lsa. Akajon, mana shartnomangiz. He, rahmat. Ye, nima bo'ldi? Ha, aka. Nomerini ham oldim, konditsioner ham oldim. 25%gacha chegirmadan oldim mashinalarni. Qiz bilan nima bo'ldi? Gaplashdingmi? Nima qildi? Qiz bilan gaplashdim. Menga yoqdi, men unga yoqdim. Nomerlarni hammasini oldim. Xudo xolasa, endi to'y aka. Ye, maladis. Mana bu boshqa gap bo'ldi.